dünyo boyligini to'plasang, yig'sang, chaynaganing seniki, agar yutolsang. Ahmad boyga yeb qo'ygan xopizlar, artistlar. Ularning ichida sheraka borliklari ham bir juda ham bir katta xatoda bu endi sheralaga, jo'r sheralaga Jo'rayev. Bu endi pul desa kim moldiga yugurib oldirilmaydi. U Ahmad u o'zi o'laysa xor ekan o'zi laqabi. Sheraka bu ana qiyomat sal uzoqqa ketsa, opa singillar uyo-buyo degan ashulalaringizda ma'nosi nima edi endi buni? Bu sutxo'rlik. O'kay, Ahmad boyga pul olib berdingiz misol uchun.